Bugun sizlar bilan oxirgi raqam mavzusini boshimiz ekan, diqqatli bo'lib eshiting. Oxirgi raqamni mavzusini o'tib, izindan misollarni ko'ramiz. Qarab qolinglar. Demak, oxirgi raqam. Bugun nima o'rganamiz sizlar bilan? 2 ni 2026-si. Shu narsani oxirgi raqamini topishni o'rganamiz sizlar bilan. Diqqatli bo'lib eshitinglar. Buning uchun biz mana shu ikkilarni davrlarini bilib olishimiz kerak. Ya'ni 2 ni darajalari qanday raqamlar bilan tugaydi bilib olishimiz kerak. Qaranglar, masalan, 2 ni birinchisini topadigan bo'lsam 2 bo'ladi ekan, 2 ni kvadratini topsam 4 bo'ladi ekan, 2 ni kubini topsam 8 bo'ladi ekan, 2 ni 4-sini topsam necha bo'ladi aytmanglar? 16, 2 ni 5-sinchi 32, 2 ni 6-si 64. Ko'rdingizmi? Oxirgi raqamlar e'tibor beramiz. 2, 4, 8, 6, yana 2, yana 4, yana 8, yana 6 ketaveradi. Demak, buni davri nechadan takrorlanadi ekan shunda? 4 dan takrorlanadi ekan. Demak, 2 ni darajalarini oxirgi raqamlari 4 dan nechada degan takrorlanadi ekan. Shuning uchun biz mana shu 2026 ni 4 ta bo'lamiz. 4 dan takrorlangani uchun necha bo'lamiz ekan? 4 ta bo'lamiz ekan. Demak, 2026 bo'lingan 4. Siz ishidan qoldiqni topsangiz bo'ldi. Nechadan yetadi degan savol bizlarga kerakmidi? Qoldiq necha bo'ladi sizlar savol? 2 qoldiq bo'ladi. Chunki bu 2024 bo'lganida 4 ta bo'linadi, to'g'rimi? Necha qo'shilib turibdi? 2 qo'shilib turibdi. Demak, bu yerda qoldiq necha ekan? 2 ekan. Aynan shu qoldiqni 2 ni darajasini yozamiz. 2 ni kvadrati. Hamma tushundingmi? Demak, 2 ni kvadratini oxirincha 4. Demak, mana shu sonimizda ham oxirgi raqami necha bo'ladi ekan shunda? 4 ga teng bo'ladi ekan. Endi diqqatli bo'lib eshitinglar. Boshqa sonlardan chiqadi. Masalan, 3 ni 2201-sini oxirgi raqami topilsin masalan, 3 ni 201-si. Buning uchun yana mana shunga o'xshatib 3 ni darajalarini oxirgi raqamlari qanday holatda aylanib keladi degan savolga javob topishimiz kerak. Qaranglar, masalan, 3 ni birinchisini aytib bering nima? 3 ni kvadrati, молодец, 3 ni kubi, молодец, 3 ni 4-si 81, 3 ni 5-si 243. Takrorlandimi? Nima takrorlandi? Oxirgi raqam takrorlandi. Ina 3971. 3971. Bo'ldi, takrorlandi ishidan ina. Nechtadan takrorlandi? Buni ham davri necha ekan? 4 ekan. Demak, biz mana shu sonimizni oxirgi raqamni topib olishimiz uchun asosni darajalarini oxirgi raqami nechadan takrorlanadi, shuni bilishimiz kerak. Nechadan takrorlanadi ekan? 4 dan. Aynan shu darajani nechaga bo'laman keyin? 4 ta bo'lib olaman. Demak, 201 ni 4 ta bo'lamiz. 201 ni 4 ta bo'lgan vaqtimiz 50 dan yetib, qoldiq necha bo'ladi? Qoldiqni men nereye yozishim kerak? 3 ni darajasini yozishim kerak. 3 ni birinchisi. Demak, buni oxiri necha bo'ladi ekan? 3 bo'ladi ekan. Mencha xulosa chiqardingizda. Ixtiyoriy bir sonni darajasini oxirgi raqamni topib olishim uchun men mana shu sonni davrini bilib olishim kerak. Nechadan takrorlanadi degan savolga javob topib berishim kerak. Biza bilib oldik. Hozir 4 dan takrorlanadilar guruhini 2 ni va 3 ni qo'shib ko'rsak bo'ladi ekan. Haqiqatda 2 nechadan takrorlanadi ekan? 4 dan takrorlandi. 3 ham nechadan takrorlandi? 4 dan takrorlandi. Endi qaysi raqamga keldi? 2 ni gördük, 3 ni gördük. Qaysiga keldi gezi? 4 ga keldi. 4 ni ko'rib chiqamiz. 4 ni birinchisi 4, 4 ni ikkinchisi 16, 4 ni uchinchisi 64, 4 ni 4-si 256. Qaranglar. 4 6, 4 6, 4 6. Nechadan? 2 dan 4 dan? 2 dan takrorlandi. Shuning uchun biz yana bir guruh ochamiz. 2 dan takrorlanadiganlar demandan 4 ni o'zini yozaman. 4 dan keyin nima bor? 5 bor. 5 ni darajalarini ko'rib chiqamiz. 5 ni birinchisi 5, 5 ni ikkinchisi 25, 5 uchinchisi 125. Qaranglar, hammasini necha turibdi? Nechadan takrorlandi bu? 1 dan takrorlandi. Demak, qaranglar, biz ishda yana bir guruh ochamiz ekan. 1 dan takrorlanadiganlar deb yana bir guruh ochamiz. Demak, bir dan qo'yamiz ekan, 5 ni qo'yamiz ekan. 5 dan keyin nima keladi sizlar savol? 6 ni ko'ramiz. 6 ni birinchisi, 6 ni ikkinchisi, 6 ni uchinchisi 216. Hammasini necha turibdi? 6 turibdi. Savol beraman, 6 nechadan takrorlanadi ekan shunda? 1 dan takrorlanadi ekan. Yana 6. Keyin nima bor? 7 bor. 7 ni ko'ramiz. 7 ni birinchisi 7, 7 ni ikkinchisi 49, 7 ni uchinchisi 343, 7 ni to'rtinchisi plan. Bilmayman necha ekanligi. Kerakmi nima uni necha ekanligi? Oxiri kerak men uni. Az masalan 7 ni birinchisini topdim-ku axir. 7 ni ikkinchisini topish uchun 7 ni ishonga ko'paytiraman. 49 chiqadi. 7 ni uchinchisini topish uchun 7 ni ishonga ko'paytiraman. 343. Endi men 7 ni to'rtinchisini topishim uchun 7 ni ishonga ko'paytiraman. 7 3
21'ni 1'i bir yerda, avoni kerakmaydi. Oxiri necha ekan? Endi 7'ni 5-si. Buni ham topishim uchun men 7'ni iman ko'paytiraman. Oxiri necha? To'xtayman. Takrorlandimi? Nechadan? 1, 2, 3, 4. 4 ta darajadan takrorlanib boraveradigan ko'rdingizlar. Demak, biza 4 dan takrorlanadiganlar guruhini 7 ni ham qo'shib qo'yamiz. Keyin nima bor? 8 bor. 8 ni birinchisi, 8, 8 ni ikkinchisi, 64, 8 ni uchinchisi, 512, 8 to'rtinchisi necha? Necha? 1024 mi 28 mi? Xatoy turibsizlar abi. Qisqasi 8 to'rtinchisini topish uchun oxiri kerakmidi bizga? 8 2 necha? 8 ikkinchi. Oxiri necha ekan shunda? 6 ekan. 8 beshinchisi, oxiri necha? 8 ni oltinchisi, oxiri necha? 4. Chunki qaranglar. 8 ni 8 ga ko'paytirdim 64, oxiri 4. 8 ni 64 ga ko'paytiraman 512. 8 ni 512 ga ko'paytiraman, oxiri necha ekan? 6 ekan. To'g'rimi? 8 ni 5 ni topgan vaqtimiz 8 ni 6 ga ko'paytiraman, oxiri necha? 8. O'zi shunga tushunibmisiz? Savolingiz yo'qmi? Hamma tushunibmi? Malades. 8 ni 6-sini topgan vaqtimiz yana 8 ni ko'paytiramiz. 64, oxiri 4. Yana ham aytaman bolalarim, bizlar ham buni faqat oxiri kerak. Hammasi kerakmidi? Tushundingizmi? Ana endi qaranglar. Davrnichadan takrorlandi bu yerda? 4 dan takrorlandi. Demak, buni ham biza 4 dan takrorlanadiganlar gruppasini qo'shsak bo'ladi ekan. Endi 9 ni ko'rib olamiz sizlar bilan. Muratbek, qaraymiz hammamiz. 9 ga 9 darajasini qaydan bo'lsangizlar, 9 birinchisi oladi ekan. 9, 9 ikkinchisini oladi ekan. 81, 9 uchinchisini oladi ekan. Yana 9, malades. 9 to'rtinchisi yana 1. Demak, 9 1, 9 1 nechadan takrorlandi? 2 dan takrorlandi. Demak, buni biza 2 dan takrorlanadiganlar guruhiga qo'shib qo'yamiz. Necha deb aytdik buni biza? 9. 9 dan keyin nima bor? 10. Endi 10, 11 hammasini ko'rib chiqamiz degan savol bor. Yo'q, biz faqat raqamlarni ko'rib chiqamiz. Raqamlarning ichidan nima qoldi bu yerda? 0 bilan 1 qoldi. Tushundingmi axir? 0 bilan 1 qoldi. Masalan, 0 ni liboy darajasi nima bilan tugaydi? 0 bilan tugaydi. Demak, biz bu 0 ni 4 dan takrorlanadiganlarga qo'yamizmi? 2 danmi yoki 1 danmi? Qaysini qo'yamiz? 1 dan takrorlanadigan qo'yamiz, chunki 0 ni birinchisi 0, 0 ni ikkinchisi 0, hammasi nima ekan? 0. Demak, 0 ni shunday qo'yamiz. Endi 1 ni ko'ramiz. 1 ni liboy darajasi 1. Demak, 1 ni biza qaysi guruhga qo'shganimiz ma'qul? 4 danmi, 2 danmi yo 1 danmi? 1 dan. Demak, nima qilamiz? Shu jadvalni biz umuman chiqarmasligimiz kerak, oxiriga ham ishlayapmiz. Ko'pchilik masalan meni juda aytgan gapimni tushunmagan bo'lishi mumkin. Shart emas bu sizlar. Buni ma'nosini tushunmagan buni tushunmas. Demak, bilib oling, 2 3 7 8 lar 4 dan takrorlanadi. 4 bilan 9 lar 2 dan takrorlanadi. 5 6 0 1 lar 1 dan takrorlanadi. Buni biza tushunlik deb o'yladim. Endi asosiy mavzu bunda boshlanadi, tushunasizlar. Yaxshilab eshiting. Demak, qaranglar. Hozir sizlar bilan oxirgi raqam mavzusini o'tdik, to'g'rimi? Endi masterdan misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misolga qaranglar. Ko'rdingiz? 2 ni nechanchisi? 2 ni 2017-si. Shuni oxirgi raqam topishimiz kerak ekan. Qaranglar, 2 ni davri nechadan takrorlanadi? Boshqa shuni bilib oladi. 2 ni davri 4 dan takrorlanadi. Shuning uchun biz mana shu darajani 4 ga bo'lamiz. 2017 ni 4 ga bo'lsa qoldik necha? 1. Aynan shu qoldiqni 2 ni darajasini yozamiz. Oxirgi raqam necha bo'ladi ekan? 2 bo'ladi ekan. Tushundingizmi? Qatnashib o'tiringlar ukalar hammangiz. Ana qaranglar, 85, 86, 87, 88 shunga o'xshim qarabanglar. O'xshim ekan? Keyinga qaraymiz hammamiz. 989. Topdingizmi? Sakkiz ming 562, buni ham darajasida 90. Shuni oxirgi raqamini topishimiz kerak. Qaranglar. Bu yerda 8562 ni nima deb o'ylaymiz? Nima deb aytamiz? 2 deb aytamiz. Yana 2. Darajada nima bor? 90 bor. Men 90 ga bo'lishim kerak. 4 ga bo'lishim kerak. 94 ga bo'lsam qoldiqcha 2 qoldik. Bilasizmi, o'xshamaysiz? Siz tushundingiz to'g'ri. 90 ni bo'lib bering 4 ga. 2 dan beramiz. 8 bo'ladi. 1 qoldik. Keyin 1 0. 10 ni ichidan 4 necha martaba? 2 martaba 2 4. 8 olsam necha bo'ladi? 2 qoldik. Shu qoldiqni shu 2 ni darajasini yozish kerak. 2 ko'tat necha? Oxirini necha bo'ladi ekan shunda? 4 bo'ladi ekan. Tushundikmi? Savol yo'qmi? Malades. Davom etamiz. Demak, javobimiz necha ekan?
4 ekan. Davom qilamiz yana. Qaysi misollar bor ekan edi? Qarab bering. 994 ga qaranglar indamaysiz. Endi bunda asosini chekan qarab eringlar. 3 ekan, ha? Bundan chada asoslari 2 edi. Bu 989-misol. Yozib qo'yaylik. 994. 3 darajada 6549. Shuni oxirgi raqamini topishimiz kerak. Qaranglar. Bu yerda 6549 ni 3 ni davriga bo'lishimiz kerak. 3 ni davri nechadan ekan? 4 dan. Demak, biz ham 4 ta bo'lgan vaqtimiz qoldiq necha bo'ladi? Kim aytadi? Sirazu o'ylaning, ustun shaklda bo'lib o'tirmanglar, yashamaysiz. 4 ta bo'linish qoidasini bilib olinglar. 4 ta bo'linish qoidasi oxirgi 2 ta raqami 4 ta bo'linsin degan qoida beradi bilsangiz. Shu 40 necha bo'lganda 4 ta bo'linadi shu. 48 bo'lganda 4 ta bo'linadi, to'g'rimi? Necha qo'shilib turibdi? Shu qoldiq shu. Tushundingizmi? Shu qoldiqni biz 3 ni darajasini yozamiz. Demak, buni oxiri necha bo'ladi ekan? Bo'ldi. Tushundikmi? Xo'p, 994 ham ketdi. Keyinga qaraymiz. 1002-misolga qaraymiz. 1002. 5 1 2 3 ekan. 2 keyin chaba 93 bor darajada 5 ni darajasini 2 plus 1. 5 ni darajasidan necha bostar sol? Mana 3 bor. 5 ni kubincha. Qo'rqmasdan buni oxirincha 3 darajada 125 deb ketaverasizlar. 3 ni davrinchadan 4 dan darajani necha bo'laman? Qo'rqmay so'ranglar. Necha bo'laman? 4 ta bo'laman ekan. Shu 125 ni 4 ta bo'lsam qoldiq necha bo'ladi? 1 bo'ladi. Sal baroq turunja qangi yursam deb. Demak, 125 4 ta bo'lgan vaqtimiz 24 bo'lganda 4 ta bo'linar edi. Necha qo'shilib turibdi? 1 qo'shilib turibdi. Demak, qoldiqimiz 1 bo'lganligi uchun 3 ni birinchisi. Buni oxiri necha bo'ladi ekan? 3 bo'ladi ekan. Hamma tushunib oldingmi? Xulosa chiqardingizlarmi? Hamma misollar bir xil bo'lib turibdi. Darajani davra bo'laman, chiqqan qoldiqni shu asosni darajasini yozib qo'yaman. Javobingizni eng oxirgi raqami umumiy misolimizni ham oxirgi raqami hisoblanadi ekan. Tushundingizmi biz? Bu yerda ko'ryapsizlar, hamma misollarimiz shu bir-biridan shadad ekan, o'xshaydi ekan. Endi bunda oxirgi ikkita raqamni topib qo'yibdilar, uni sal kerak o'rganamiz, qisqa mijoz. Xo'p. Davom qilamiz. Navob bedini. Qarabanglar qani, navob misollar bor ekan. 1032 gacha. Qaysi misol sizlarda problema bor? Ko'rib chiqing bir qator. 1020 dami? Men shuni yozaman. 1020-misol. Qaranglar. 7 darajada 7 ni kvadrati plus 1. Ko'rdingizlarmi? 7 turadi. 7 darajasi necha? 49. 49 bilan ko'rsam necha? 50 bo'ldi. Tushundingiz? Endi 50 ni men necha bo'laman savol? 7 ni davrini. 7 ni davri necha? 4. Demak, 50 ni 4 ta bo'lsam qoldiq necha bo'ladi? Ana 2 ni yozdim darajaga. 7 ni kvadrati necha? 49. Oxiri necha? Bo'ldi, tamam. Tushundingizmi? 1017 ga qarab olamiz hammamiz. 1017. Olti darajada 6. Buni ham darajasi necha bor ekan? Men bir gap aytdim. 6 ni ixtiyoriy darajasi necha bilan tugaydi deb aytdim? 6 bilan tugaydi deb aytdim. Nima qaraman sizlar? Shu 6 ni 999-si necha bo'lishidan qat'iy nazar 6 ni darajada tutib bilasizlar. 6 ni liboy darajasi nima bilan tugaydi? Bo'ldi. Tushundingmi? Oson narsa. Endi siz 1000 nega qaranglar? 1018 ga qarabanglar. 1016 ga qarabanglar. Vam shundaymi? Yaxshi. Endi sizlar bilan bir misol ko'ramiz ukalar. 1033. 1033. 29 ni darajasida 99. 99 ni darajasida 9. 201 ni darajasidan necha bor? 7 bor. Shuni oxirgi raqamni topishimiz kerak. Qaranglar. Hozir 29 to'g'rimi? Shuni bizdan olib olamiz. 9 ni 99 ni olib olamiz. 99 ni olib oling. 201 ni olib oling. Qaranglar. 99 ni men 9 da bilan bo'lishim kerak. 9 da birinchidan takrorlanadi ekan, 2 dan. 99 2 ga bo'lsam qoldiq necha bo'ladi ekan? 1 bo'ladi ekan. Bilasizlar, hammangiz.
Qoldik 1 bo'lgani uchun 9 ni darajasini 1 yozaman. 9 ni sincha. Uni ham daraja oxiriga raqam topa olishimiz uchun darajani davra bo'lamiz. 9 ni necha bo'laman? 2 ga bo'laman. Qoldik necha bo'ladi? 1 bo'ladi. Yana 9 darajasini nima yozaman? 1 yozaman. 1 ni libo darajasi nima bo'ladi shunda? 1 bo'ladi. Qaranglar. 9 ga qo'shaman 9 ni. 18 ga qo'shaman 1 ni. Oxirinchi ekan. 9 ekan. Hamma tushundimi? Savol ham oxirlarini topaman ekandan, oxirlarini qo'shaman ekan, oxirini olaman ekan. Hamma tushunda? Endi yana davom etamiz. Hammamiz 1041-misolga kelamiz. Mana tarafda yozsak bo'ladi ekan. 1041. 14 ko'paygan, 13 ko'paygan, 12 plus 11 ko'paytiruv 10 ko'paytiruv 9 minus 8 ko'paytiruv 7 ko'paytiruvcha 6. Qaranglar. Diqqatli bo'lib eshiting. Shuni oxirgi raqamni topib olishimiz kerak. 14 ni 13 ga ko'paytirib, 12 ga ko'paytirib o'tirmanglar. Eng oxirlarini ko'paytiringlar. Qaranglar. 14 ni oxirincha 4 3 12 ni oxirincha 2 2 oxiri 4. 1 ko'paygan 0. 0 ko'paytirib 9. Yana 0. 8 ko'paytirib 7. 56 ni ham oxirincha 6 6. Oxiri 6. Tushundikmi? Endi qaranglar, oxiri 4 bo'lgan soni, oxiri 0 bo'lgan soni qo'shsanchi? 4. Shundan olishim kerak, oxiri 6 bo'lgan soni. Masalan, savol. 824 dan 14 taga vaqtimiz, yo'q, 16 taga vaqtimiz. Shu 4 ta bir o'lik operatsiya axir. Bundan xuddi shuni, shunga bir o'lik operatsiya 14 bo'ladi, 14 ta alaman 6 ni necha chiqadi? Necha chiqadi? Oxirinchi bo'ladi shunda 8 bo'ladi ekan. Tushunmadingizmi? Tushundingizmi? Demak, javob 8. Oxiri 8 ekan. Shunga o'xshashda yana bir misol ko'rib beraymi agar qiynalib turgan bo'lsangiz? Ko'rib bering birini. Ayting. Shunga o'xshashdan birini ko'rib bering. Qaranglar. Masalan, misol uchun biz e'tibor beramiz 1040 ga. 1040. 1040-misol. 97 ko'paygan 98 ko'paygan 29 ko'paygan 19 minus 31 ko'paytiruv 21 ko'paytiruv 23 ko'paygan ekan, yo'q 27 ekan beringiz. Ko'paygan 12 ekan. Plus menimcha shunday. Shuni oxirgi raqamni to'p olishimiz kerak. Endi qaranglar. Bu yerda davomini bana ishimiz. Sizlar bilan shuni birga ishlasak bo'ladimi, ne deysizlar? Oxirlarni ko'paytirsak bo'ladimi? Qani ayting. 7 8. Oxirincha 6 9. Oxirincha 4 9. 36 oxirincha. Demak, shuni eng oxirincha ekan. Minus 1 7. 7 3. 1 2. Oxirincha. Молодец. Mana oxirincha. Oxiri 6 bo'lgan sondan, oxiri 2 bo'lgan sondan so'ng oxirincha chiqadi. Oxiri 4 bo'lgan sondan, oxiri 3 bo'lgan sondan qo'shsanchi chiqadi. Oxiri 7. Qiynaldim demanglar lekin. Menimcha tushundingizlar. Savol yo'qmi? Demak, hozir sizlar bilan berilgan sonning butun qismini va kasr qismini o'rganamiz. Diqqatli bo'lib eshiting. Qaranglar. Shu a sonimizni butun qismi deganda mana shu qausni tushunib olishingiz kerak. Demak, bu a sonining butun qismi. Hamma tushunarli. Endi immunining qaus bor. Virgul qaus deb aytamiz endi biz o'zlarimiz tilimizda. Bu demak a sonining kasr qismi. Demak, qaranglar. Diqqatli bo'lib eshitinglar. 10li kasrni hamma biladi, ha? Masalan, 10li kasrni bilasizlar, 6/8. To'g'rimi? Virguli son bu 10li kasr, shunday tushunsak ham bo'ladi. 6/8. Buni butun qismini topadigan bo'lsak, virguldan chapga qarash kerak. Virguldan chapda butun qism bo'ladi, o'ngda kasr qism bo'ladi. Demak, hozir buni butun qismi cho'ladi ekan, 6 bo'ladi ekan.
Agar shu 6,8 ni kasr qismini topadigan bo'lsam, virguldan 10 ga qarashim kerak. Necha bor virguldan 10 da? 8 bor. Shuni 8 demaysiz. 0,8 deysiz. Hamma shunday. Ya bo'lmasa 10 dan 8 desizlar ham bo'laveradi. Tushunayapsiz? Endi bu musbat sonlarda butun qism, kasr qismini topish oson ukalar. Lekin manfiylarda salgina muammo bo'lishi mumkin. Shu narsani maydalab o'rgatishga harakat qilaman. Diqqatli bo'lib eshiting. Undan oldin yana bir narsani o'rgating. Masalan, 7 taqsim 18 ni butun qismi nimaga teng? 7 taqsim 18 ni kasr qismi nimaga teng deb savol berishlari mumkin. O'zi bu 7 taqsim 8 ni siz hozir 7 ni 18 ga ustun shaklda bo'lsangiz, nechadan yetadi savol? Bildingiz butun qismi 0 ekanligini. Hamma tushunib oldimi? Kasr qism hamisha 0 bilan 1 ning orasida bo'ladi, bilasizlar. O'zi bu haqiqatdan 0 bilan 1 ning orasida bu. O'zi kasr qism. Hozir bu qavsni men xato yozib beribman, uzr. Iminining qavsi edi bu. Bilasizlar hammangiz. Demak, buni kasr qismini cho'ladigan 7 taqsim 18 bo'ladi ekan. Hamma tushunib oldimi? Endi 3 butun 2 dan 1 olsun. Buni butun qismini tushga oladi. 3 butun 2 dan 1 ni kasr qismini tushga oladi. Necha butun qismi? Kasr qismi. Bo'ldi. Musbat sonlarni butun qismini, kasr qismini topishni o'rgandikmi? Tushunib oldikmi? Davom etsak bo'ladimi? Qarang endi. Endi sizlar bilan bir narsani kelishib oladi. Yodzabormi? Aralash kasr degan mavzu o'rganganmiz sizlar bilan. Aralash kasr yodzabormi? A butun b-dan s. Siz aytib bering, aralash kasr deb nima aytamiz? Ha. Butun va kasr sonining yig'indisiga nima deb aytamiz ekan? Aralash son deb aytamiz. Shu o'rtada nima bor? Plus bor. Hamma biladi, hamma. Demak, biz buni a plus b-dan nima deb bilamiz? S deb bilamiz. Yozsa bo'lsa, yopishtiramiz deb gaplashganmiz-ku, yozsa bo'lsa. E'tibor bering. Ina bu butun qism adib, ina bu nima bo'lib turibdi? Kasr qism bo'lib turibdi. Hamma tushundimi? Iman qaranglar. Ina bunda butun qism, bunda nima bor? Kasr qism bor. Umumiy sonimiz deng bo'ladi ekan, butun qism bilan kasr qismi navsini, yig'indisini minib kelishib olamiz. Biron bir a deng bo'ladi ekan, shu a ning butun qismi plus aynan shu a ni navsini, kasr qismini. Hozir ina bu holatni ishini yozdim. Kim tushunadi shuni? Qo'shib tarabasini tushunganlar? Tushunzamanmaysiz? Hamma tushunib oldingizmi? Siz tushunmadingiz o'xshaydi. Qaranglar. Ina bu butun qism edi? Bom yana butun qism. Ina bu kasr qismmi? Bom aynan shu soni kasr qismi. Hozir ikkisini qo'shsangiz, ibi hosil bo'ladimi? Ibi ikkisini qo'shsangiz, ibidagi a hosil bo'ladi. Shuni tushuning. Masalan, misol uchun 3 butun 2 dan 1. Ibida butun qism bo'lishi kerak, to'g'rimi? Necha bo'ladi butun qism? Ha. Ibida kasr qism bo'lishi kerak. 2 dan 1. 1 taqsim 2. Baribir shuni beraman axir. Endi tushunib oldingizmi? Endi qarab turing. Buni hamma tushunib oldi. Demak, bu bizda asosiy formula. Masalan, bizlar hisob ko'ribdilar. -6,8 ni butun qismini toping dedilar. Bu musbat manfiymi? Bilib olinglar. Men shuni o'rgataman sizlarga. Son o'qib chizdim. Imodina -6,8 manfiy sonni, yo bo'lmasa ixtiyoriy sonni butun qismini topish uchun son o'qida shu sondan oldingi butun sonni olishimiz kerak. Demak, bilib oling. Shu sondan oldingi nima bor shuda? -7 bor. Demak, imini butun qismi necha bo'ladi ekan? Tushunmadingizmi? Hamma tushunib oldimi? Demak, biron bir butun ifodamizni butun qismini topib olishimiz uchun son o'qida shu sondan oldingi nonni olishimiz kerak? Butun sonni olishimiz kerak ekan. Tushunmadingizmi? Tushunib oldikmi? -6 dan 1 bo'lsa ham -7 bo'ladi. Ava. -6,9 bo'lsa ham necha bo'ladi? -7 bo'ladi. Lekin 6,9 bo'lsa butun qismi necha bo'ladi? 6. Mana 6,9 bo'lsa buni butun qismi necha bo'ladi? Bilasan ko'zing? Cha. 6 bo'ladi. Av virguldan chapda butun, o'ngda kasr. O'rgatdim-ku. Ha, ustoz, bu qoidangiz bunda o'rinli emasmi? O'rinli. Qaranglar. Mana masalan, bu yerda 6,9 bor, to'g'rimi? Shundan oldin qaysi butun son bor? 6 bor-ku. Mana butun qismi. Yetib bormadim. Yetib bormadim. 2 sana. Hamma tushundimi axir? Qiyin narsa emas. Masalan, qaranglar.
Minusda 7,8 ni butun qismi kerak bizga. Oy malades. 6,9 ni butun qismi kerak bizga. 6 ana keldi o'zine. Hamma tushundi menimcha. Siz tushundingiz menimcha. Sizdan. Malades. Demak, buni butun qismini cheking 6 ekan. Men savol beraman. -2,3 ni butun qismi indamanglar biring ham. Siz ayting. Malades. Zo'r, Farhodbek. Ajoyib. Endi siz savol. -7,8 ni butun qismi. Malades. Ajoyib. Demak, tushundingiz aka. Ajoyib. Hammasi zo'r. Hamma tushundingmi? Savol yo'qmi hech kimda? Malades. Buni o'rgandingiz. Endi men hozir butun qismni topishga o'rgatdim kurslarda. Endi men qaytadan. Butun qismni o'rgandingizda siz o'zingiz. Endi kasr qismni topishga o'rgataman sizlarga. Buni topish uchun imini banashdaman, minus aytib o'tiraman. Demak, kasr qism teng bo'ladi ekan. A minus shu narsa. Hamma tushundim? Masalan, misol. -6,8 ni kasr qismi kerak bizga. -6,8 ni o'zi kerak, kasr qismi kerak. Buning uchun boshda o'zini yozaman. Imindena o'zi. O'zi-ku. Shuni o'zini yozib olaman. Minus. Keyin shuni butun qismini yozaman. Buni butun qismi-cha? 7 mi -7 mi? -7 ekan. Tushundingizmi? 2 minus nechga oladi? 7 bo'ladi. Bundan chaba -6,8 bor. Javob necha oladi? Bo'ldi. Hamma tushundimi? Qiyin emasmi ekan? Endi kitobimizdan misol ko'rib chiqamiz.